Shu jumladan barcha barchalar qatori ustozim Ozoda opamni ham tabriklayman. Ozoda opa, ustoz, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hamisha sog'-salomat bo'ling, ijoddan charchamang. Inshaalloh nasib qilsa niyat qilib o'tiramiz, Xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Mayli, hozir baribir tushunaman ustozimni. Baribir ijoddalar, nimadalar, konsertlarida tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lishlari mumkin. Sog'-salomat bo'lsinlar ustozim o'zida. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Butun dunyodagi ayollar, hurmatli followerlar. Chin yuragimdan tabriklayman. Mana shu Muqaddasxon Rahmonovani eshitib qolib, bexosdan kimdir jo'natgan edi, eshitib qolib Instagramga birinchi qo'yganimda xalq orasida bir katta to'lqin paydo bo'ldi-da. Ya'ni internet portlab ketdi. Sababki haqiqatdan talant. Bizi xalqimiz Allohga shukr talant farqiga borar ekan haligacha. Men juda ham xursand bo'ldim. Ana o'sha paytdan haligacha direktimga ko'p muxlislar xat yozadi. Ozodaxon yoki Ozodapa, mana shu qizga e'tiboringizni qarating. Befarq bo'lmang. Deb men endi shu kungacha bu haqda gapirmagan edim. Sababi avvalim bor befarq bo'lganim yo'q, chunki birinchi bo'lib o'zim qo'ydim Instagramga. Qolaversa, biz Muqaddasxonga surpriz qilmoqchi edik. Ya'ni konsertda yaqinlar bilan ham gaplashganman, bir yigit bilan. Konsertda Muqaddasxonni olib chiqmoqchi edik. Endi ko'rib turibsizlar, hozir vaziyat shunaqa, konsert suriladigan. Men nima demoqchiman? Hayotimda ko'pini ko'rdim. Ya'ni shogirdman deganlarni yoki shogirdlikka da'vo qilganlarni ko'pini ko'rdim. Albatta ichida qo'shoqni aytib, duo qilib, haqqimga duo qilib yurganlarni ko'pini ko'rdim, hali ham bor. Alloh rozi bo'lsin. Lekin ichida uyimga kelib, tuzumga tuzlig'iga tupurganlarni ko'rdim. Ustoz deb meni pulga sotganlarni ko'rdim. Kulib turib, ustoz deb turib, orqamda xanjar urganlarni ko'rdim. Yoki men haqimda bo'xton tarqatganlarni ko'rdim. Albatta, shogirdi desa ishonadi degan ularga. Bularni hammasiga Xudo bor. Men bunaqalarga ketkizgan vaqtimga albatta achinaman. Mana shunaqalarni to'plab, hammasini bitta qilib yiqqanda, mana shu qizchalik emas. Uni kamtarligini qara. Odobini qarang. Eng muhimi talantini qarang.
bu topilma. Bunaqa san'atkorlar juda kam, juda kam. San'at deyarli o'lyapti. Bu ijroni qarang. Muqaddas xonni qo'llayotgan mehr-muruvvatli o'zbek xalqiga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Qolaversa, Muqaddas xonni videolarini internetda tarqatib, jon kuydirayotgan internet foydalanuvchilarga ham kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlarga. Muqaddas xon. Sizga tarbiya bergan ota-onangizga ming rahmat. Qo'shiqlarni joyiga qo'yib, mukammal go'zal ijro qilganingiz uchun sizga alohida rahmat. Men o'ylaymanki, tez kunlarda konsertda siz bilan albatta ko'rishamiz. Hali hammasi oldinda. Ko'rishguncha.